Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro Davlat tibbiyot institutida bundan 30 yil oldin tashkil etilgan mikrobiologiya, virusologiya va immunologiya kafedrasining ta'mirtalab binosi yangitdan ta'mirlanib, zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlab berildi. Bizning mikrobiologiya, virusologiya, immunologiya kafedramizga ham Yevropaning so'nggi rusumida chiqqan jihozlar bilan ta'minlandi. Agar bu jihozlarning summasini aytadigan bo'lsak, 87 ming yevrolik jihozlar. Agar prezidentimiz, hukumatimiz rahbariyati tomonidan olib berilgan bo'lsa, shu jumladan institutimiz rahbariyati, muhtaram rektorimiz tomonidan ham qariyb 200 milliondan ziyodroq jihozlar olib berildi. Bugungi kunda mana shu bittagina laboratoriyamizda 1 milliard so'mdan ortiqroq bo'lgan jihozlar bilan ta'minlandi. Endilikda bu yerda oliygoh talabalari nafaqat amaliyot darslarida ushbu laboratoriya jihozlaridan foydalanishadi, balki ilmiy tadqiqot ishlarini ham shu yerning o'zida amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Eng asosiysi, ilgari ilmiy tadqiqot olib boradigan xodimlarimiz boshqa laboratoriyalarga borib, u yerlardan iltimos qilib yoki u yerlardan o'rganish bo'lsa, endi bugungi kunda yosh olimlarimiz tomonidan ham ushbu laboratoriyada bemalol o'zining ilmiy tadqiqotlarini olib borish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bundan tashqari, ushbu laboratoriyada aholiga ham laboratoriya xizmat ko'rsatish imkoniyatini berdi. Hozirda ushbu kafedra mutaxassislari Turkiya, Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston kabi davlatlarning tibbiyot oliygohlari bilan xalqaro aloqalar yo'lga qo'yilgan bo'lib, tajriba almashilmoqda. Shuningdek, akademik mobillik dasturi bo'yicha hamkorlik qilinmoqda. Yaqinda kafedrada yaratilgan zamonaviy tibbiy imkoniyatlar esa bu kabi xalqaro hamkorliklarni yanada kengayishiga olib kelishi shubhasiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.